xalq tilida borsa kelmas deb nom olgan jasliq qamoqxonasida 7 yil jazoni o'tab ozodlikka chiqqan asli ozarbayjonlik zargar Ahmet Aliyev o'z vaqtida O'zbekistondagi siyosiy jarayonlarda ham faol qatnashgani, xususan 2003-yilda tashkil etilgan O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining dunyoga kelishida bosh-qosh bo'lgani, hatto partiya maqsadlari, yo'nalishi, faoliyati mezonlari qolaversa, logotipi ham unga oidligini iddao qildi. Bu haqda u Toshkentda o'tkazilgan matbuot anjumanida so'z ochgan. Men O'zbekistondagi siyosiy jarayonlarda ham ishtirok etganman. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi asoschilaridan biri edim. Hatto partiya logotipini ham o'zim chizganman. Biz o'z tarafdorlarimiz bilan partiyani rivojlantirganmiz, dedi Aliyev ishonch bilan. Mustaqil O'zbekiston tarixiga nazar solsak, mamlakatdagi ilk siyosiy birlashma 1991-yilda tashkil etilgan Xalq demokratik partiyasidir. Ya'ni O'zbekiston siyosiy jarayonlarida partiya tuzish uchun Aliyevning og'zidan chiqadigan gapni kutib turadigan, unga xayrixohlik bildiradigan darajada imkonsiz ahvolda emas edi. Siyosiy doira ham u qadar qoloq bo'lmagani aniq. Bu borada ma'lum tajriba shakllantirilgandi. Negaki O'zbekiston Liberal demokratik partiyasigacha ham mamlakatda 4 Xalq demokratik partiyasi, Adolat sotsial demokratik partiyasi, Milliy tiklanish demokratik partiyasi, Fidokorlar Milliy demokratik partiyasi tashkil topgan va siyosiy jarayonlarda faol qatnashgan, tajriba orttirgan edi. Aliyev esa butun boshli partiya faoliyatini o'z harakatlari bilan bog'layotgani kishini hayron qoldiradi. Balki O'zbekiston Liberal demokratik partiyasi tashkil etilishida Aliyevning qaysidir ma'noda hissasi qo'shilgandir. Lekin bu meniki edi. Men deb chiqishiga arzigulik harakatlarmikin? Tadbirkorlar partiyasi mamlakat iqtisodiyotini ko'tarishi, yirik ishbilarmonlarni o'z atrofida birlashtirishi, ko'plarni biznes yuritishga o'rgatish kerak edi, deb qo'shimcha qildi Ahmet Aliyev. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi 2003-yilda tashkil etilgan va hozirda mamlakatning yetakchi, ta'bir joiz bo'lsa, hukmron partiyasi. O'z vaqtida O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov partiyani tashkil etish jarayonida ishtirok etgan. 2007-yilda esa Islom Karimov shu partiyadan o'z nomzodini ko'rsatib, prezidentlikka saylangan. Amaldagi davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev ham ushbu partiya vakili hisoblanadi. 2016-yilda Shavkat Mirziyoyev saylovda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi nomzodi sifatida qatnashgan. Hukumat rahbari nomzodini ham qonunchilikka ko'ra parlament saylovida eng ko'p ovoz olgan partiya O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tomonidan ko'rsatilgan. Ahmet Aliyev qo'pol aytganda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasini odam qilganman qabilidagi so'zlari bilan davlat hokimiyati organlariga ham ta'sir o'tkaza olganiga ishora qilyaptimi? Bu gap quloqqa biroz og'ir va safsata kabi eshitiladi. Boshqacha aytganda, kurakda turmaydigan iddao. Xo'sh, u shuncha ishni qilgan ekan, nega o'sha vaqtlarda emas, oradan 15 yildan ko'p vaqt o'tib bu haqda gapiryapti? Joriy yilning sentyabr oyida avval qo'yilgan ayblovlar olingach, oqlanib ozodlikka chiqarilgan Ahmet Aliyev siyosiy jarayonlarga oid fikrlari bilan yana o'sha maydonga kirishga ixlosmand ekanini ko'rsatmayaptimi? Mavzu yuzasidan batafsil ma'lumot Qalampir.uz saytida.